disleksiya qiziq hayotingiz davomida necha marotaba bu so'zga duch kelgansiz bir eslab ko'ring boshlang'ich sinfda bitta yoki bir nechta o'qishga qiynaladigan diktant yozganida esa past baho oladigan bir minutda oltmishta so'z o'qish topshirig'i berilganda esa umuman sarosimaga tushib qoladigan sinfdoshingiz bo'lgandir albatta shu kabi sinfdoshlaringizni ustidan kulganingiz yoki unga achinish hissi bilan qaraganingiz o'qituvchingizni u bolaga bergan dakkilarichi bular ham esingizdami bir oz lirik chekinishdan so'ng yana mavzuga qaytaylik disleksiya o'zi nima degani disleksiya qadimgi yunon ualeziya nutq buzilishi umumiy o'rganish qobiliyatini saqlab qolgan holda aynan o'qish va yozish ko'nikmalarini egallash qobiliyatining buzilishidir disleksiya maxsus o'rganish qiyinligi bu bolalikdan o'qish va yozishda paydo bo'ladi bu bolalarda eng ko'p uchraydigan kasalliklardan biri bo'lib o'qishni o'rganish qiyinligi bilan bog'liqdir bolalikdan raqamlarni teskari yozish teskari yoki aks ettirish disleksiyaning muhim qismidir ular unlilarni o'qishda ularning o'rniga boshqalarini qo'yishda yoki q o'rniga p hamda d o'rniga b kabi undoshlarni qo'yishda ham adashib qoladilar bolalardagi disleksiyaning asosiy belgilari o'qishda tizimli xatolar ya'ni harfni noto'g'ri talaffuz qilish bo'g'inlarni almashtirish tovushlarni almashtirish o'qilgan narsani noto'g'ri tushunish harflarni tovushlarga noto'g'ri tarjima qilish ya'ni ma'lumotni dekodlash so'zlarni to'g'ri va tez taniy olmaslik asosiy imlo ko'nikmalarini tushunish qiyinligi bilan asoslanadi o'z Uz o'zidan savol tug'iladi demak barcha ikki bahoga o'qiydiganlar kasal ekanda yo'q xulosa qilishga shoshilmang bu diagnozni tasdiqlash uchun avvalambor malakali defektolog judayam malakali nevrolog hamda neyropsixonevrolog ko'rigidan o'tish zarur ularning xulosalaridan so'ng bola bilan defektolog psixonevrolog hamda pedagog psixolog korreksiya bilan shug'ullanadi ha bu kasallik to'liq davolanmaydi bu malakali mutaxassislar yordamida faqatgina korreksiya qilinadi ushbu kasallikni daholar kasalligi deb ham nolanisha nomlanadi lekin nega bunday deyilishi haqida keyingi videoyimizda ko'rib chiqamiz